Endi murojaatnomada aks etgan yana bir muhim masala energetika sohasiga e'tibor qaratsak. Davlatimiz rahbari bu masalaga ancha avval jiddiy kirishgan va bu sa'y-harakatlar o'z natijasini berib, sohaga 8 milliard dollarlik to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb qilindi. 2022-yilning o'zida 1,5 ming megavatli 7 ta elektr stansiyasi ishga tushirildi. E'tibor bering, barcha loyihalar xorij kapitali asosida amalga oshirildi. 2023-yilda yana 4,5 ming megavatli 11 ta yirik loyihani yakuniga yetkazamiz. Jumladan Buxoro, Jizzax, Qashqadaryo, Navoiy, Samarqand, Farg'ona va Toshkent viloyatlarida barpo etiladigan quyosh va shamol elektr stansiyalari hisobidan qo'shimcha 14 milliard kilovatt elektr ishlab chiqariladi. Bu orqali xonadonlarga beriladigan elektr energiyasi 50%ga ko'payadi, dedi prezident o'z chiqishida. Aytish mumkinki, bu sohada ham konkret amaliy harakatlar boshlandi. Masalan, Sirdaryo viloyati Boyovut tumanida quvvati 1573 megavatt bo'lgan bug' gaz elektr stansiyasini qurish investitsiya loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Ushbu zamonaviy issiqlik elektr stansiyasida yiliga 12 milliard kilovatt-soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Loyihaning foydali ish koeffitsiyenti juda yuqori, 60%. Buning natijasida yiliga 1.1 milliard kub metr tabiiy gaz tejalishiga erishiladi. Yana bir ahamiyatli jihati, ushbu yirik loyiha xalqaro ochiq tender savdolarini o'tkazish orqali Markaziy Osiyo va Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi davlatlarida amalga oshirilayotgan eng yirik investitsiya loyihalaridan biri. Bu yo'nalishdagi yana bir mega loyiha 6 yanvar kuni Bishkek shahrida Qambarota 1 GES qurilishi bo'yicha yo'l xaritasi imzolandi. Loyihaga ko'ra 5.4 milliard kub metrga teng suv ombori va 1860 megavatt quvvatli gidroelektr stansiyasi quriladi. Natijada yiliga o'rtacha 5.6 milliard kilovatt-soat elektr energiyasi ishlab chiqarish imkoniyati paydo bo'ladi. Mega loyihalar haqida so'z ketganda, 2022-yilda ishga tushib, shu kungacha 1,5 milliard kilovatt-soat elektr energiyasi yetkazib berishga ulgurgan Aksa Buxoro loyihasi haqida ham to'xtalib o'tish o'rinli deb hisoblaymiz. Hamkasbimiz Ulug'bek Rahmonqulov Turkiyaning Aksa Energy kompaniyasi tomonidan barpo etilgan elektr stansiyasida bo'lib, loyihaning hudud ijtimoiy iqtisodiy hayotidagi ahamiyati haqida reportaj tayyorladi. Bugungi manzilimiz Buxoro viloyatining Buxoro tumani. Dastlab bir ma'lumotga e'tibor qaratmoqchiman. Shu kungacha Buxoro hududida elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvati mavjud emasdi. Holbuki tahlillarimizga ko'ra, oxirgi 5 yilda hududda elektr energiyasiga bo'lgan talab o'rtacha 150 megavattga o'sgan. 150 megavattga. Ushbu ehtiyoj inobatga olindi va 2022-yilda Buxoro viloyatidagi ilk issiqlik elektr stansiyasi ishga tushirildi. Yangi tajriba, zamonaviy yondashuvlar aks etgan ushbu loyiha bilan bugun yaqindan tanishamiz. Buxoro hududida joylashgan zamonaviy issiqlik elektr stansiyasining ishga tushishi bilan tarmoqqa yana 270 megavatt hajmidagi yangi quvvat qo'shildi. Bu 1 million xonadonni elektr bilan ta'minlashga yetadigan energiya ishlab chiqariladi degani. Ushbu loyihaning ishga tushishi hayotlaringizda sezildimi? Sezilyapti, sezilyapti. Bundoq loyihani umuman hayolimizga ham keltirganimiz yo'q. Prezidentimizning mana shu harakatlari bilan mana qarang, Buxoroda ham elektr stansiya bo'lar ekan-ku. Buxoroliklar uchun bu katta bir bayram. Ikkinchidan, buni foydasi to'rtta ko'p gapirish mumkin. Biz fermer, nasoslar qurgan edik. Elektr energiya bo'lmasa, bir kun ekinimiz suvdan qolardi, hosildorlik keskin tushib ketardi. Mana qarang, bunaqa imkoniyat bo'lgandan keyin nasos ham ochmayapti. Mana Buxoro viloyati 2 yilga 60 ming tonna, ya'ni 300 ming tonna o'rniga 360 ming tonna paxta topshirdik. Chunki nasoslarimiz ishladi. Ilmga asoslandik prezident aytganday. Uylarda elektr quvvati pastroq edi, mana hozir yetarli darajada bo'ldi. Bu albatta xalqimizning farovonligida farovonlik qo'shyapti. Bunaqa loyihalar qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi bo'ladi. Bu elektr stansiya qurilishi gapni ochig'i Buxoromiz tarixida bir yangilik bo'ldi. Katta loyiha bu. Juda zarur bo'lgan loyiha bu. Nechi karra ko'paydi elektr energiyasiga iste'molchilar? Nechi karraga?
xususiy tadbirkorlarimizning soni kundan kunga ko'payib boryapti. Davlatimizning olib borayotgan siyosati qancha iste'mol ko'paygan sari uni ta'minotini joy-joyga qo'yib borilishi katta g'amxo'rlik bo'lyapti desa xato bo'lmaydi. Men o'ylayman, bu elektr energiyasi qancha ko'p bo'lsa, iqtisodimiz shuncha keskin ko'tarilib boraveradi. Gaz porshilli elektr stansiya, manzil Buxoro viloyati, Buxoro tumani. Loyiha qiymati 150 million dollar. Ishlab chiqarish hajmi 2.2 milliard kilovat soat. O'zbekiston qardosh ülke, Turkiya uchun. Qardosh davlat O'zbekiston Markaziy Osiyoning porlayotgan yulduzidir. Biz O'zbekistonga Aksa Energy kompaniyasi tarixidagi eng yirik xorijiy sarmoyani kirdik. Bu qadam O'zbekistonga ishonchimizning eng aniq va yorqin namunasidir. Shu bois O'zbekistonda 3ta tabiiy gaz elektr stantsiyalarimizni o'rnatish va ishlab chiqarish faoliyatini boshlash juda qisqa vaqt ichida, ya'ni 12-18 oyda amalga oshirildi. Bu ham ikki o'rtadagi ishonch naqadar mustahkam ekanligini ko'rsatib turibdi. O'zbekiston rahbariyatining energiya ta'minoti xavfsizligini ta'minlash borasidagi qat'iy pozitsiyasi ham bu mamlakat bilan Aksa Energy bir-birini mustahkam hamkorlar sifatida ko'rishiga yordam beradi. Bizning Toshkent va Buxorodagi yangi texnologiya asosida qurilgan 3ta elektr stansiyamiz tabiiy gazni tejash imkonini bermoqda. Biz elektr stansiyalarimizdagi bug' turbinalar bilan birlashtirilgan siklni amalga oshiramiz va resurs samaradorligini maksimal darajada oshiramiz. Shunday qilib biz O'zbekistonning resurs samaradorligiga hissa qo'shamiz. Bundan tashqari biz elektr stansiyalarimizdagi texnologiyalar bilan O'zbekistonda energiya ishlab chiqarish samaradorligini oshiramiz va tabiiy gazni tejash orqali mamlakat iqtisodiyotiga bevosita qo'shimcha qiymat yaratishda davom etamiz. Hisob-kitoblarga ko'ra, gaz porshinli issiqlik elektr stansiyasi allaqachon 1.5 milliard kilovat soat elektr energiyasi yetkazib berishga ulgurdi. Mana shu zavod qurilmasdan oldin shu yer shu ristonda mana zavod ishga tushgandan keyin bu O'zbekistonga bir katta bir foyda bo'ldiki, elektr energiya bilan ta'minlayapti. Yaxshilik yaxshida, mana shu elektr stansiya qurilishining o'zi bo'lmagan. Bu zavodning sababchisi prezidentimiz. Prezidentimiz davlatlar bilan kelishib, gaplashib, ular prezidentimizga ishondilar. Surxondaryoga qurilyapti, Xorazmga qurilyapti. Bundan biz shuni xulosa chiqaramizki, prezidentimiz xalqi uchun jonkuyar inson. Ana shundan xursand bo'lamiz. Shunaqa zavodlarimiz, shunaqa nimalarimiz ko'paysin O'zbekistonga. Men o'zim quvonaman. 80 ga kiribman, shunday zamonni ko'rganimga quvonamanki, qani endi shu vaqt yoshmasam-u, men ham sherlar kelib ishlasam-u, shunday o'zimni desak, hissamni qo'ysam. Prezidentning O'zbekiston Shavkat Mirziyoyevning bu konuda Prezident Shavkat Mirziyoyevning aynan energetika tizimidagi alohida islohot va siyosatini doim kuzatib boraman. Investorlarga imkoniyatlar yaratilmoqda. Ana shunday kompaniyalardan biri sifatida 3-5 yil ichida yana yangi kompaniyalarning sarmoya kiritishiga ishonaman. Kelajakda O'zbekiston energetik davlatga aylanadi. Mamlakatingizning kelajagi yorqin va tez orada dunyoning eng rivojlangan mamlakatlaridan biriga aylanishiga ishonaman. Ekologiyaga ham ta'siri yo'q. Yo'q. Ekologiya jihatidan ham biz butun issiqlikni qozonga berilganimiz uchun ekologiyaga hech qanaqa ortiqcha gazlar chiqmaydi. Juda ham zamonaviy. Albatta. Yuragingizdan nima o'tdi, to'g'risini ayting. To'g'ri gap, bu binolarni ko'rgandan keyin odamni yana ishonching ortadi. Demak, bizda hali yana bundan-da ulkan korxonalar kutyapti. O'nlab, yuzlab, minglab, millionlab yoshlarimiz shu gigant korxonalarda ishlaydi. Davlat rahbarimizni olib borayotgan bugungi siyosatlari natijasida o'zimizni yoshlarimiz olib gigant korxonalarni quradi. Oliygohni bitirganimdan keyin bu ilk ish joyim hisoblanadi va bundan tashqari elektrostansiyamizda 75 dan ortiq o'zbek mutaxassislari ishlayapti va bundan keyingi O'zbekistonda keladigan loyihalarda ham o'z o'rinlarini topadi deb ishonaman. Gaz porshinli elektr stansiya mamlakatimiz energetika tarmog'i uchun mutlaqo yangi tajriba. Bir vaqtning o'zida yangi lokatsiyada barpo etilgani bilan ham o'ziga xos loyiha. Xo'sh, o'zi elektr stansiya uchun nega Buxoro hududi tanlandi? Bugun Peshku va Jizvon tumanlarida
her birinin kuvveti 500 megawattga teng bo'lgan ikkita shamol elektr stansiyasi qurilmoqda. Yana Olot tumanida 250 megawattlik quyosh elektr stansiyasi ishga tushiriladi. Boshqacha aytganda, birgina Buxoroning o'zida yashil loyihalar hajmi 1250 megawattni tashkil etadi. Bu stansiya esa barqarorlikni ta'minlaydi, aynan elektr energiya yetkazib berishdagi muvozanatni saqlab turadi. 100% xorijiy kapital. Ushbu elektr stansiya to'liq Aksiya Enerji kompaniyasi tomonidan moliyalashtirildi. Yana bir qiziq fakt. Nomdor turk kompaniyasi o'z tarixida eng yirik investitsiya mablag'larini aynan mamlakatimiz energetika tarmog'iga kiritgan. Kuzatadigan bo'lsak, O'zbekistonimizga keladigan chet el kompaniyalarining soni kundan-kunga ortib boryapti. Mana shu korxonaning qurilishiga ham 150 million dollarlik loyiha bilan ish boshladi. Bizni davlatimizga hozir ishonchi bor. Ularning hammasi prezidentimiz olib boradigan siyosatlarini mahsuli bu. O'zbekiston energetika tarmog'ida yangi lokatsiya. Endi Buxoroda ham elektr energiyasi ishlab chiqarilmoqda. Tasavvur qilish uchun ushbu loyiha hududdagi elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojning 70%ini ta'minlab bera oladi. Turkiyaning Aksiya Enerji kompaniyasi esa mamlakatimizdagi quvvatlar hajmini 740 megavatga yetkazdi. Maqsad energetika bozorimizning faol ishtirokchilaridan biriga aylanish. Demak, tez orada tarmoqda yana 10 lab mega loyihalarning guvohi bo'lamiz.